Nima uchun bunaqa qarab o'tiribsiz? Yoqmayapti biror. Nima yoqmayapti? Ayting, yoqmasa ayting. Nima uchun men bu odamdan negativ narsani ko'rdim? Chunki o'zimda bor-da. Tushundingizmi? O'zimni ichimda muammo bor-da. Kim aytishi mumkin, ichimda men o'ylashim mumkin, ha bu odamga yoqyapti. Zo'r tinglab o'tiribdi ishim mumkin. Nima uchun? Ichim toza. Ko'rdingizmi? Inson avvalo hamma narsa birinchi o'zida bo'lish kerak. Endi uch xil qarash. Birinchisi qaram. Qaram. Shunaqa qaram insonlar bor. Har doim kimnidir fikrga tobay. Shifokorni oldiga boradi-da, aytadi. Ha, ayting, hukm chiqaring dedi. Rostda, hukm chiqaring kimman dedi. Ey, baraka top kursan, sog'lomsan desam, yo'q, men kasalman dedi. Ko'rsang qaram. Ya dedi, shifokor aytadiki, siz kasalsiz dedi. U soppa-soq. Sizda dedi, depressiya dedi. Javob dedi. Doktor nima aytibdi, chala o'qigan. Sizda depressiya dedi. Tamom o'sha. Tamom bo'ldi shu bilan. Sizga hukm o'qiydi. Shu bilan hamma narsasini tugatasiz. Har doim qaram. Bular o'zi mustaqil fikr qila olmaydi. Aytadi, aka, mana bu ishni qilsam yaxshi bo'ladi, nima deb o'ylaysiz? Ha, bo'ladi desa, unsa, aka, bu ishni qilsam bo'ladimi, nima deb? Uni ustidan hammasini so'rab chiqadi. Va natijada baribir mustaqil qaror qabul qila olmaydi. Da, qaramga yana bir misol keltirish mumkin. O'zi rahbar emas, har doim kimnidir fikrlariga, kimnidir g'oyalariga, kimnidir qo'liga har doim qaraydi. Qaram. Siz ehtimol 30 yoshda bo'lib turibsiz, qaram bo'lishingiz mumkin. 50 yoshda turib qaram bo'lishingiz mumkin. Siz nimaga qaram bo'lishingiz mumkin? Har xil narsaga yo shaxsga. Yo har xil narsaga bo'lishi mumkin. Ikkinchisi bu mustaqillar. Mustaqil. Bu nima uchun kerak? Hozir tushuntirayotgan narsalarimiz qaysidir ma'noda muammolarni oson yechimizga hal qiladi, oson yechimizga sabab bo'ladi. Mustaqil pozitsiyasida qaramga yana bir misol keltirish mumkin, oilani misol keltirish mumkin, osonroq. Hammamizda chunki oilamiz bor. Oilada er ayolda fikrga qaramda, qarorlariga qaram. Mustaqil fikr yo'q, qarorlariga qaram. Va bu agar ayol dono bo'lsa, erkak dono bo'ladi. Agar ayol misol bo'lsa, erkak ham shunday bo'ladi. Chunki qaram, qaram qayerga yo'naltirsa, shu tomonga qarab ketayotgan shaxs. Mustaqil men o'zim bilaman. Nima? Siz aytayotgan gaplar hammasi men o'zim bilaman. Siz aqllilikni qilmang, aql o'rgatmang. Mustaqil inson mana bu qaramni natijasi ko'p holatlarda nol bo'ladi. Mustaqil insonda bir bo'ladi. Ya'ni mustaqil hammasini o'zim bilaman dedi. Zo'r xodimlari bo'ladi, zo'r takliflar beradi, kuchli takliflar beradi, ammo o'z bilganidan qolmaydi. O'z boshimcha dediki. Ana shu holatda bo'ladi. O'zim bilaman dedi. Bolalarning ehtiyojini eshitmaydi, ayolning ehtiyojini eshitmaydi, xodimlarning ehtiyojini eshitmaydi. Faqat o'zinikini to'g'ri deb biladi. Va uchinchisi o'zaro mustaqil. O'zaro mustaqil. Ya'ni mustaqil yana bir misol keltirish mumkin. Shifokorga bor desangiz, bilasizmi, nima qilib beradi shifokor? Xudomi dedi. Boring bir tekshirtiring, yuragingizni tekshirtiring, o'tqaltingizni tekshirtiring, boshqa. Ha, nima peshonamda yozilgan bo'lsa, shu kungacha yashaymanda dedi. Mustaqil, ko'rdingizmi? Bu hamma ish kirib chiqadi. Da, hech narsa qolmaydi. Hammasini qiladi. Bu esa o'zim bilaman dedi. Mana bu yerda nima yozilgan bo'lsa shu bo'ladi dedi. Hech qanday harakat ham qilmaydi, boshqa narsa ham qilmaydi. Va biznesda ham xuddi shunaqa. O'zaro mustaqil pozitsiyasini juda ham yaxshi ko'raman. Nima uchun? Chunki meni ham pozitsiyam qaysidir ma'noda o'zgargan. O'zaro mustaqil har bir qilayotgan ishini mutaxassisga uchrashadi. Mana yuqorida aytdim, Furqat aka. Har bir ishda o'zini mutaxassisi bor. Biz nima qilamiz? Mana bu mustaqil uyda nimadir temir bo'layotgan bo'lsa, hey, temirchi nima qilib beradi dedi. Shuni o'zim qilamanda dedi. Umri, vaqti kuch ketadi. O'zaro mustaqil temirchi qilish kerak bo'lgan temirchi qiladi dedi. Mullo qilish kerak bo'lganda, bu shunaqa pozitsiyada yashaydi. Chumchuq suysa ham qassob suysin dedi. Hech bo'lmaganda borib maslahatlashadi. Imom xatibni oldiga boradi, shu vaziyatda nima qilay dedi. Misol uchun aytadiki, psixologga aytadi, muammoim bor. Qanday yechim topsam bo'ladi? Bu vaziyatda nima qilishim kerak dedi, o'zaro mustaqil. Endi shu yerda bir savol tug'iladi. Birga birni qo'shsa nechi bo'ladi? 2 bo'ladi, to'g'rimi? O'zaro mustaqillikda esa 11 bo'ladi. Nima uchun? Chunki
xodimlari juda kuchli rahbardi. Juda kuchli xodimlar olgan, taklif beribdi. Xo'jayin, mana buni ma'lumni eshitsak qanday bo'ladi dedi. Davay dedi. Bunda chunki men yo'q-da, men uni o'zim bilaman dedi. Mustaqil emas-da, bu o'zaro mustaqillik. O'zaro mustaqillikda har doim natija zo'r bo'ladi. Buni nimaga o'xshatish mumkin? Tasavvur qiling, mana bu yerda 3 ta partani birlashtirdik-da, o'rtasini yopdik-da, o'zim ko'taryapman. Natija qanaqa bo'ladi? Ko'tarishim mumkin 50 metrgacha yurishim mumkin. Ammo 2 kishi bilan 50 metr emas, 500 metr yurishim. Agar 5 kilometr bo'lmasa. Bu esa 11. Mana 11 bu o'zaro mustaqillikda kuchli tomon bilan kuchli tomon birlashadi. Buni yana bir misol keltirishim mumkin. Juda katta uy qurish niyatim bor. Juda katta. Hozir Allohga shukr imkoniyatim bor. Pulim bor. Aytamanki, bir kishi aytadiki, maslahat beradi. Dedi, Firdavs, bor dedi. Zo'r bitta dizayner ol dedi. Zo'r o'sha plan chizayotgan odamni ol dedi. Arxitektorni ol dedi. Maslahat qil dedi. Men o'zim 50 yoshdaman, men hayotda kerak bo'lgan tajribasini ko'rib qo'yganman deyman mustaqilda. O'zim bilaman deyman. Va sarf qilaman. Misol uchun 100 million ketish kerak bo'lgan joyga 200 million sarflayman. Va natija nima bo'ladi? Oxirda kelib bilasizmi? Mana bu ekipda qaradi bari. Mana bu ekipda qaradi. O'zaro mustaqillik bo'lgan vaqtida 100 millionlik joyga aytadiki, aka dedi. Siz borib yangi material olishingiz kerak emas dedi. Birorta buzilayotgan uyda dedi. Yaxshi materiallarni olib kelamiz dedi. Mana. Tejash. Oddigina misol. Oddigina misol. Shuning uchun biz o'zimizga savol berishimiz kerak. Hozir qayerdaman? Qaramanmi? Mustaqilmanmi? Yoki o'zaro mustaqilmanmi? Ha, hozir men qaramman. Demak, bugundan boshlab o'zaro mustaqil bo'laman. Hayotim o'zgarishi uchun yordam berayotgan insonni ushlayman. Muammoyimga yechim topishim uchun yordam berayotgan insonni topaman. Mana oddiy misol. Dardim bor, kasalim bor. Shu kasalimga yechim topishim uchun yordam berayotgan insonni topaman dedi. Mana o'zaro mustaqillik. Va o'z-o'zidan hayotida qaysidir ma'noda o'zgarish bo'ladi.